Trapezyan yüzüge dair navbattaki masala. Trapezyan endi 4 ta tomon ham berilgan. Asoslari 10 va 5 ga teng, yontamalari 3 va 4 ga teng. Trapezyanning yuzini toping. Yes, normalim. O trapezyanning yuzini 2 xil yo'l bilan yechamiz. 2 xil yo'l bilan topamiz. 10 ta masalani bir xil usul bilan yechgandan ko'ra, bitta masalani 10 xil usul bilan yechgan yaxshi. Shuning uchun ikkalar ikki xil yo'l bilan yechaylik. Birinchi xil usul. Mana bu uchdan bu yon tomonga parallel to'g'ri chiziq o'tkazaylik. Parallel qilib o'tkazamiz. Ham parallel o'tkazdik. Bu holda bu 4 ga teng bo'lsa, mana bu kesma ham 4 ga teng bo'ladi. Bu 5 ga teng bo'lgani uchun mana bu kesma ham 5 ga teng bo'ladi. Yani paralelogram hasıl bo'ladi. Bu 10 ga teng bo'lganligi uchun 5 ni olib tashlasak, mana bu kesma ham 5 ga teng bo'ladi. Bu holda mana bu yerda uchburchakning hamma tomonini biz bilamiz. Bizga ma'lum bo'lib qoladi. 3 4 5. 3 4 5 ga teng bo'lgan kesmani sizlarga ma'lum bu to'g'ri burchakning uchburchakning tomonlari. Çünkü 3'ün kvadratı koşu 4'ün kvadratı, teng 5'ün kvadratı. Eğer 3 burçak doğru burçaklı olsa, bu teni becerilirdi, Pifagor teoreması. Eğer bu teni becerilirse, 3 burçak doğru burçaklı, 3 burçak olurdu. Demek 5'ün karşısındaki burçak 90 gradus iken. 90 gradus, doğru burçaklı 3 burçak iken. Bu doğru burçaklı 3 burçakını hipotenüze düşürürken balanlığını tapağımız. Rahat. Bu balandık trapeziyanın ham balandığı bo'ladi. Üçburçağın yüzünü iki xil yo'ldan topaylik. Birinci xil yo'li. Bir taksim iki. Hipotenuza ko'paytiruv balandlik. Beş ko'paytiruv haş. İkinci xil yo'li. Katetler ko'paytmasin yarmiga teng. Bir taksim iki ko'paytiruv, üç ko'paytiruv to'rt. Tengidan haşni topamiz. Bir taksim ikiga bo'lib beramiz. Haş teng. Üç kere to'rt on iki. 12'ni 5 ga bo'lsak, demak balandlik 12 taqsim 5 ga teng ekan. Balandligini topdik. Endi trapeziyaning yuzini topamiz. S teng asoslar yig'indisini yarmi, katta asos 10 ga teng edi. 10 qo'shuv 5 taqsim 2 ko'paytirib balandlik 12 taqsim 5. Mana bu 10 qo'shuv 5 15 ga teng. 15 bilan 5 ni qisqartirsak, bu yerda 3 qoladi. 2 bilan 12 ni qisqartirsak, bu yerda 6 qoladi. 3 ko'paytirib 6 18. Demak, trapeziyaning yuzi 18 ga teng ekan. Endi ikkinchi xil usulni keltiramiz. İkinci xil usul. Va mana bu joydan mana bu 3 dan balandlik tushiramiz. Mana bu 3 dan ham balandlik tushiramiz. Mana bu kesmani x bilan belgilaylik, bu kesmani y bilan belgilaylik. Endi trapeziya tengyonli emas. Bir 3 ga teng, ikkinchi yoni 4 ga teng. Shuning uchun x y ga teng emas. Endi x bilan y ni topmoqchimiz. Bu balandlik h ga teng, mana bu balandlik ham h ga teng. Agar h ni bu uchburchakdan topadigan bo'lsak, h kvadrat teng 3 ning kvadrati minus x ning kvadrati. Agar bu uchburchakdan topadigan bo'lsak, h kvadrat teng 4 ning kvadrati minus y ning kvadrati. Ikkalasini tenglab biz quyidagi tenglikni hosil qilamiz. 3 minus x ning kvadrati teng 4 minus y ning kvadrati. Mana bitta tenglama hosil qildik x va y ga nisbatan. Endi yana bitta tenglama hosil qilamiz. Va mana 5 ga teng bo'lsa, mana bu kesma ham 5 ga teng. Demak, x qo'shuv y. Mana bu ikkita kesmani yig'indisi. Bu 10 dan mana 5 ni ayirib olganiga, ayrilganiga teng. 10 dan mana bu kesmani ayirib olsak, bu kesmadan bu kesmani ayirsak, mana bu ikkita kesma qoladi. Demak, 10 minus 5 ga teng. Ya'ni bu ham 5 ga teng. Shunday qilib tenglamalar sistemasini hosil qildik. İkita noma'lum, ikita tenglama. Undan x va y'larni topamiz. Y'ni bu yoqqa o'tkazaylik. Bu yerda 4 ni 3 ni kvadrati, 4 ni kvadrati. Pifagor teoremasini yozyapmiz. 3
3-nin kvadrati, 4-nin kvadrati. Hop. Y kvadratni chap tomonga o'tkazamiz. Y kvadrat minus x kvadrat teng 4-nin kvadrati 16 minus 9 7 ga teng. X plus y 5 ga teng. Chap tomonni ko'paytiruvchilarga ajrataylik. Y minus x, y plus x teng 7. X plus y 5 ga teng. Demek mana 5 ga teng. 5 ga bo'lib olsak y minus x teng 7 taqsim 5 ekani kelib chiqadi. Endi bu yerdan x va y larni topishimiz mumkin. Masalan ikkalasini qo'shib yuboradigan bo'lsak y ni topa olamiz. 2y teng x lar yo'q bo'lib ketadi. 1 plusdan 1 minusdan 2y teng. Mana bu ikkitasini yig'indisi. 5 kere 5 25, 7 ni qo'shsak 32. 32 taqsim 5. Y teng 2 ga bo'lsak 8 taqsim 5. Va y ni topdik. 8 taqsim 5 ga teng ekan. 2 16 taqsim 5. 8 taqsim 5 emas, 16 taqsim 5. 2 ga bo'lsak 16 taqsim 5 bo'ladi. Hop, y ni topdik. Endi bu yerdan biz balandligini topa olamiz. Bittasini y ni topishimiz yetarli. Undan balandligini topa olamiz. Mana bu uchburchakdan foydalanamiz. H kvadrat teng 4 ni kvadrati 16 minus y ni kvadrati. Y 16 taqsim 5. 16 ni kvadrati taqsim 25. Bu ham teng 16 ni qavsdan tashqariga chiqaramiz. Bu holda bu yerda 1 qoladi. 25 minus 16 taqsim 25. Teng 16 ko'paytirib, bu yerda 9 taqsim 25. Ildiz chiqaramiz. H teng 4, bundan 3 chiqadi, bundan 5 chiqadi. Demak, 4 kere 3 12. 12 taqsim 5. Yana balandlik uchun balandlik 12 taqsim 5 ga teng bo'ldi. Yuqorida ham 12 taqsim 5 hosil qilgan edik. Birinchi usulda ham. Ana endi yuzani yana mana shu yo'l bilan topib qo'yamiz. Asoslari yig'indisini yarmi ko'paytirib balandlik 12 taqsim 5 18 ga teng chiqadi. Bu ikkinchi xil yo'li. Shunday qilib trapetsiyaning yuzi 18 ga teng.